Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xotinini kulga berib, kasovga sanchadi. Ammo ertasiga qorasini ko'rsatmaydi. Dumini tutqazmaydi. Ana o'shanda o'tirib olib, xo'rligimdan yig'layman. Baxtimdan ajragan o'sha mashum kunni la'natlayman. Axir ozgina chidasam, jinday sabr qilsam, hozir kimsan, falonchi direktorning xotini bo'lib yurardim. Ha. Qonuniy xotini. Qo'ying qo'shni, ko'p kuyunavermang. O'tgan ishga salovat. Menga tasalli berma Gulshan. Undan keyin telba teskari gaplarimga kulma. O'zim qah-qah ursam ham ichim yig'laydi. Ha, yurak ado bo'lgan. Taqdirimdan ko'p o'kinaman. Lekin turib-turib quvonib qo'yaman. Axir qilgan ishlarimdan afsus, istirob chekyapman-ku. Demak, hali insonligim yo'qolmabdi. Shunaqa deb o'zimni ovutaman. Ana shu yupanch bilan yashab turibman qo'shni. Bularni senga nimaga gapiryapman? Agar ilojini qilolsang, eringni oldiga boshingni egib bor. Oyoqlariga yiqil. Ming bor uzr so'ra. Agar kechirmasa, unda boshqa birortasi bilan haqiqiy oila qur. Meni qismatim boshingga tushmasin. Tamara gapini ham tugatmay, o'rnidan sharta turib chiqib ketdi. Hatto so'ragan sirkasi ham stolda qoldi. Gulshan u kungi bazimda Tamaraning behayoligi, shallaqligini ko'rib o'zicha masxara qilgan edi. Hozir birdaniga unga achindi. Uning goh kulib, goh yig'lab aytgan hayot dostoni hamon qulog'i ostida jaranglaydi. O'zining o'qilmagan kitob, yangliq, mavhum kelajagini o'ylab yuragi yana ezildi. Gulshan uyqudan tabi tirriq uyg'ondi. Tushida Mavlonni ko'ribdi. U olisdan kelayotganmish. Gulshan harchan yetib olaman deb unga intilarmish, u oyog'i chalishib yiqilaverarmish. Shu payt ro'parasidan bir ajdaho chiqdi. Og'zini katta ochib Gulshanga olov purkab yubordi. Gulshan gurullab yona boshladi. U yordam beringlar, voy dod, yonyapman deb qichqirmoqchi bo'lar. Ammo ovozi chiqmasmish. Uning bu holatini ko'rib Mavlon va uning atrofidagi tumonat yig'ilgan odam qo'llarini unga begiz qilib nuqul xoholarmish. Yonayotgan olovning taftini o'ngida ham aniq tuydi. Badani musday qizirdi. Boya tushida qichqira olmay qiynalganidan yuragi guppillab urardi. Vujudini xorg'inlik chirmab olgan. Birpas shu ko'yi yotdi. Ammo ko'zi ilinmadi. O'rnidan turib jag'i ochilib qolgan shippakni oyog'iga ildi. Tungi chiroqni o'chirib, bemorday xirab yuvinib keldi. Keyin qizining kravatiga bir dam shursiz tikilib turdi. Shu topda uni judayam sog'inganini angladi. Xayoli o'xtan-o'xtan boyagi tushiga ketib qolaverardi. Tabirini topolmay yuragi siqildi. O'zini chalg'itmoqchi bo'lib, nonushta tayyorlashga kirishdi. Muzxonani ochdi. Ozginagina sariyog' bilan 3 ta tuxum qolibdi xolos. Bir necha kundan buyon bozor qila olmagani esiga tushdi. Birdan o'zining nochor ahvolidan, yolg'izligidan xo'rligi keldi. Ko'zlari yoshlandi. 2 ta tuxumni suvda pishirdi. Keyin xontaxta yoniga o'tirib tuxumni archdi. Piyolaga choy quydi, ammo ishtahasi bo'g'ilganidan tomog'idan hech narsa o'tmadi. Kim nima desa deyaversin, u yosh ayol uchun yolg'izlikdan og'irroq, dahshatliroq fojia yo'q edi. Avvalgi kuni Mavlonga qo'ng'iroq qilgan edi. U oldin ishi ko'pligini aytib, taysallandi. Uchrashdan bosh tortdi, ammo Gulshan ham bo'sh kelmadi. Yo'q demang Mavlon aka. O'shanda xayrlashmay ham uydan haydadingiz. Bunchalik joningizga tekkanimni bilganimda oldinroq ketgan bo'lardim. Qisqaroq qilishni iloji bormi? Mavlonning jahli chiqqan ovozdan bilinib turardi. Menda nima istaysan axir? Agar pul-mul kerak bo'lsa, uni ayt, yo'qsa tinch qo'y. Rahmat. Gulshan shunday dedi-yu, davomini gapira olmay qoldi. Yuragi qattiq sanchdi. Alamidan telefon dastagini g'ijimlab yuboray dedi. Shunda ichidan xo'rsinib aralash ablah degan xitob otilib chiqdi. Buni Mavlon eshitib qolmasin deya
دستکنی کفته بلن ششب برکتی. مولانکه دیه گب باشده گلشن برازدن که ین ینه اوزن قول گالب. منگه هیچ نرسنگیز گرک ایماز. فقط سونگی مرتا اچوره شیلیک سزنه جده جده ساغنگه من. سزنه قنچلیک سیوشم نه. گیچلر اخلامای اویلاب چکشم نه. ایخ قنچلر عذاب چکیاتگنم نه. بلسنگیز یده. گلشن خفه بولمانیو سرا وقتم یک. ایلاجنه تابسم اوزم کن راه کلمن. قرقمان مولانکه جنجلش مخچی ماز من. هیچ کنده دوایم خم یک. Hammasini tushunaman. Faqat necha martalab uyingiz oldida yo'llaringizni poylaganimni uchratganda esa ro'paro bo'lishdan hayiqib yurganimni bilarmidingiz? Xudo haqqi sizga yomonlikni ravo ko'rmayman. So'nggi bor ko'zlaringizga termulish, qo'llaringizni ushlash nasib qilsa bas. Yo'q demang, Mavlon aka. Mavlon uzoq jimib qoldi. Keyin bo'pti. Kechqurun uyinga kirib o'taman dedi-yu dastakni qo'ydi. Gulshan Mavlonni aldadi. Yomonlik tilamayman degani g'irt yolg'on. U Mavlondan chekkan alamlari, xo'rliklari uni deb eridan ajragani va bolasini tirik yetim qilgani, oxiri eng iflos fohishaday uydan quvgani hamma-hammasi uchun intiqom olish istagi edi. Qasos o'ti unga tinchlik bermay qo'ygan, vujudini o'rmonga ketgan yong'inday asta yamlab kuydirib borardi. Lekin Mavlondan qaysi yo'l bilan o'ch olishni o'ylab ko'rmagan ekan. Nima qilsin? Gap bilan tuzlab, xumoridan chiqsinmi? Yo'q. Bunda ham lahcha cho'x yuragi taskin topmaydi. Yo ishxonasiga borib o'tgan voqeani hammaga aytib, sharmandasini chiqarsa-chi? Bu ham ma'qul kelmadi. Mavlon o'lguday tulak, o'zini ming tomonga urib suvdan quruq chiqadi. O'z xotini ham taqdirga tan bergan shekilli, erining qing'ir qadamini bilsa ham mum tishlaganday jim yuribdi. O'ylayverib boshi g'ovlab ketdi. Nihoyat qat'iy qarorga keldi. Uni o'ldiradi. Ha, chekkan barcha azoblari uchun ana shunday yo'l bilan Mavlondan qasd oladi. Ana shunday deb o'yladi-yu o'z xayollaridan o'zi qo'rqib ketdi. Kuchi yetarmikan? U erkak kishi. Buni ustiga bu qaday kuchli. Nima bo'lganda ham baribir o'ldirishi kerak. Haydaganidan buyon yuragining qatida pisib yotgan alamlar shu topda junbushga keldi. Ruhiga madad berdi. Intiqom hissi g'oliblik qila boshladi. Mavlonga davdurustdan tashlanishga balki jur'ati yetmas. Ehtimol niyatiga erisha olmay uning kaltagidan halok bo'lar. Qanday to'g'anoq chiqmasin, yo'lini nelar to'smasin, baribir ahdini amalga oshiradi. Hech bo'lmaganda yarador qila olar. Yo'q, bunda ham qasd ilinjida tomirlardan toshib oqayotgan qon sovimasligini yaxshi biladi. Uning jonini olish kerak. Hayotini poymol etgan, behayolarcha aldagan, xo'rlikka solgan, butun orzu umidlarini chilparchin qilgan kimsaning jazosi shu bo'ladi. Shunda uning besaramjon, bezovta qalbi tinchiydi, orom topadi. Shunda u umrining besamar va dilxon o'tganiga unchalik afsus chekmaydi. Mavlon kelgunicha Gulshanning xayollari necha ko'chaga kirib chiqdi. Goh bir necha daqiqadan so'ng ushbu uyda sodir bo'ladigan qotillikning butun tafsilotlari ko'z oldiga keladi. Militsionerlar qo'llarini bog'lab olib ketayotgan holatda o'zini tasavvur qiladi. Goh pichoqni Mavlonning qoq yuragiga sanchgan soniyadagi o'z ahvolini his etadi. Dimog'iga qon hidi urilib, tomog'iga o'qchiq keladi. Oshxonaga kirib non kesadigan uzun pichoqni oldi. O'tkirligini sinamoqchi bo'lganday tig'ini tirnog'iga tekkizib ko'rdi. Keyin uni kiyim yechadigan qoziq tepasiga yashirdi. So'ng Mavlonga qanday qilib pichoq sanchish rejalarini belgilay boshladi. Eshik qo'ng'irog'i chalinsa, chap qo'lida eshikni ochadi. Mavlon kirgan zahoti o'ng qo'lidagi pichoqni uning ko'ksiga mo'ljallab uradi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.